Navoiy davlat pedagogika institutida talabalar bandligini ta'minlash mehnat yarmarkasi bo'lib o'tdi. Unda avvaldan o'tkazilgan so'rovnoma asosida talabalarning ehtiyoji va qiziqishiga qarab tashkilot muassasalar bo'sh ish o'rni bilan qatnashdi. Ko'plab yigit-qizlarning bandligi ta'minlandi. Mehnat yarmarkasida ishtirok etgan muxbirimiz mavzuga batafsil to'xtaladi. Talabaning ham ta'lim olishi, ham ish faoliyati bilan shug'ullanishi. Bu nafaqat talabani moddiy manfaatdor etadi, balki uning jamiyatga moslashuvini ta'minlab, tajriba va mas'uliyatini ham oshiradi. Joriy yilning 4-mart kuni davlatimiz rahbari raisligida talabalarning ishlab daromad topishi uchun qo'shimcha imkoniyatlar yaratish mavzusida o'tkazilgan video selektordan so'ng oliygohlarda bu boradagi ishlar boshlab yuborildi. Navoiy davlat pedagogika institutida o'tkazilgan mehnat yarmarkasi shular jumlasidan. Navoiy davlat pedagogika institutida 1 va 3 kurslarni o'qib turgan talabalar 8873 nafar tashkil etgan bo'lsa, biz ularda o'rgandik. Biz ular bilan so'rovnomalar o'tkazdik va so'rovnoma natijasida talabalarning, demak, aksariyati fan to'garaklariga mas'ulligi, aksariyati mana shu chet tillar, rus tili to'garaklariga, IT to'garaklariga mas'ulligi bilan bir qatorda 853 nafar talabamiz bugun ishlashga ehtiyoj borligini bizga bildirib o'tdi. Va shunaq nuqtai nazardan biz ularni qaysi yo'nalishlarga ehtiyoj borligi bo'yicha ham biz so'rovnoma o'tkazdikki, bugungi mehnat yarmarkasida aynan mana shu sohadagi, demak, tashkilot va korxona muassasalarini biz taklif qildik. Mazkur mehnat yarmarkasida 68 ta tashkilot muassasalar 175 ta bo'sh ish o'rni bilan qatnashdi. 39 nafar talabaga ishga joylashish uchun yo'llanma berildi. Tarix fakulteti 3-chi kurs talabasiman. Biz o'zimiz sohamiz bo'yicha faqatgina bandlikni moddiy jihatdan ko'zlangan maqsad emas. Biz yoshlarni ham o'qib, ham ishlab, kelajakda o'zimiz sohamiz bo'yicha ma'lum bir fundamentlarni yaratgan holda ertaga qadam qo'yishga ayni muddao bo'ldi. Men Navoiy shahrida joylashgan 6-chi maktabda o'z soham bo'yicha vakant asosida ish o'rni tanishdim, borligini bildim va shu bo'yicha yo'llanmani qo'lga kiritdim. Bugun talabalarni bandligini ta'minlash yarmarkasiga qatnashdim va bu yerda Navoiy davlat pedagogika institutiga yo'llanma asosida ishga qabul qilindim. Ta'kidlash joizki, shahrimizda faoliyat olib borayotgan Ishga marhamat mono markazi, xotin-qizlar tadbirkorligiga ko'maklashish kabi markazlar ham Navoiy davlat pedagogika instituti bilan shartnoma imzolab, yigit-qizlarni turli kasbga o'qitish yoki tadbirkorlikka yo'naltirish orqali bandligini ta'minlayapti. Ushbu hamkorlik shartnomasi natijasida bugungi kunda 87 nafar qizlarimiz 9 ta yo'nalishi bo'yicha o'zining qayta kasblarga tayyorlash bo'yicha o'quv kurslariga qabul qilindi. Eng quvonarlisi shundaki, bugungi kunda o'shalarning 33 nafari o'zining sohalari bo'yicha ishga qabul qilindi. O'z tadbirkorlik faoliyatini boshlamoqchi bo'lgan 23 nafar qizimizdan ariza kelib tushgan. Mana shularning 18 nafari bilan bandlik bilan hamkorlikda tikuv mashinalar olib berish bo'yicha yo'lga qo'ymoqdamiz. Yarmarka davomida viloyat bandlik bosh boshqarmasi, viloyat xalq ta'limi boshqarmasi boshliqlari bilan ochiq muloqot ham o'tkazildi. Unda talabalarga 4+2 tizimi, ya'ni hafta davomida 4 kun ta'lim olish va 2 kun ishlash kabi talablar, mehnat shartnomasi tuzish tartibi tushuntirildi. Shuningdek, viloyat miqyosida ta'lim muassasalaridagi vakant joylar bilan tanishtirildi. Hozircha Navoiy va Zarafshon shahrida bo'sh ish o'rni yo'qligi, Qonimex, Uchquduq kabi olis hududlarda esa asosan matematika, rus hamda ingliz tili va adabiyoti, kimyo, fizika, texnologiya kabi fan o'qituvchilariga talab yuqori ekani aytildi. Tabiiyki, ishlash istagida bo'lgan talabalar savollari orqali batafsil ma'lumotga ega bo'lishdi.